Endi o'zbekistonliklar dehqon Abdulloh Tohirovga o'xshab daraksiz yo'qolib qolmaydimi? Prezident Shavkat Mirziyoyevning 13-dekabrda e'lon qilgan qarori amal qiladigan bo'lsa, 2020-yilning 1-aprelidan boshlab shaxsni ushlash, unga huquqlarini tushuntirish, himoyachidan voz kechish jarayonlari majburiy ravishda video tasvirga tushirish tartibi joriy qilinadi. 20 yoshli jalaquduqlik dehqon Abdulloh Tohirov hodisasiga hali ko'p bo'lgani yo'q. 26 oktyabr kuni Andijon viloyat terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi boshlig'i Qahramon Ergashev mashinasi bilan to'qnashib ketgan Tohirov militsiya idorasiga olib ketilgach qariyb 15 kun daragi chiqmagan edi. Prezident qarori aynan Tohirov ishiga o'xshash holatlar yana sodir bo'lmasligi uchun yozilgandek tasavvur uyg'otadi. Tohirovning qayerda ekanligi va nima uchun ushlanganligi 15 kun uning yaqinlaridan sir tutildi. Prezident qarorida aytilishicha, endi huquqni muhofaza qiluvchi organlar xodimlari biror shaxsni ushlasa, uning ushlangani va ushlab turilgan joyi to'g'risida shaxsni oila a'zolaridan birini, ular bo'lmagan taqdirda esa boshqa yaqinlarini darhol xabardor qilish bo'yicha majburiyat yuklanadi. Tohirov ishini olib borgan Smay advokatlik firmasi yuristi Umid Davlatovning aytishicha, bosimlar bo'yicha ko'rgazma berganlik to'g'risida arizalar ko'payib ketganligi uchun bu qaror bu kabi tazyiqlarning oldini olishga qaratilgan. Ijtimoiy tarmoqlar orqali hamda fuqarolari jismoniy va ruhiy tazyiqlar ostida ko'rgazma berganlik holati bo'yicha arizalar ko'payib ketgan. Video tasvirga olinadigan bo'lsa, shaxsga nisbatan shu ruhiy yoki jismoniy ta'zir o'tkazilganlik holati ham shu yerda o'z aksini topadi hamda qay darajada mana shu qonun normalariga rioya qilinganligi, shaxsga nisbatan ruhiy yoki jismoniy ta'zir bo'lganlik holatlarini aniqlab olish imkoniyati bo'ladi. Shaxs ushlanganidan 48 soat o'tib, unga nisbatan qamoqqa olish ehtiyot chorasi qo'llanilsa, yaqinlarini xabardor qilish qonunchilikda mavjud. Biroq ayrim huquqshunoslarning aytishicha, bu me'yorni aylanib o'tishni istagan tergovchilar ishga maxfiylik darajasini beradi. Biz bilan gaplashgan bir advokatning aytishicha, davlat siri to'g'risidagi qonunga to'g'ri kelmasa ham, juda ko'p ishlarga maxfiylik darajasi beriladi. Organ xodimlarining tili bilan aytganda, bu ularga qonunni aylanib o'tish uchun lazeyka, ya'ni tirqish ochib beradi. Sudlar hamon mustaqil bo'lmagani sabab tergovchilar tomonidan maxfiylik darajasi berilgan ishlarni rad qila olmasligi aytiladi. Mirziyoyev yig'ilishlaridan birida qarorlarni chiqarish bilan ish bitganida har kuni qaror chiqarishini aytgandi. O'zbekiston prezidenti qaror va qonunlarning ishlamasligiga shama qilgan. Masalan, tergov jarayonidagi qiynoqlarning oldini olish uchun uni video olishni kerakligi prezident Mirziyoyevning 2017-yilning 18-aprelda qabul qilgan qarorida ko'rsatilgan. Ammo huquq-tartibot organi xodimlari aybni tergov vaqtida emas, balki tergov xonasiga kirguncha qiynoq, tahdid va tahqirlashlar orqali qo'yishga urinish aytiladi. 2017-yilning dekabrida diniy ayblovlar bilan ayblangan Umida Uzoqova va uning onasi Nasiba Uzoqovalarning aytishicha, ularni tergov xonasida urishmagan, balki Nasiba Uzoqovani kamera o'rnatilmagan boshqa bir xonada bolasi tengi tezkor xodimlar oyoqlari ostiga olib tepgan. Uning qizi Umidani esa kiyimlarini yechib, terrorizm va ekstremizmga qarshi kurashish boshqarmasi yo'lagida yalang'och holatda yurishga majburlashgan. Uch farzandning onasi Umida Uzoqovaning aytishicha, yo'lakda kameralar bo'lgan. Biroq ushbu kameralarga yozib olingan tasvirlar bir kundan so'ng o'chib ketadi degan vaj bilan ular sudda ashyoviy dalil sifatida ishtirok etmagan. Bosh prokuror o'rinbosari Svetlana Ortiqovaning fikricha, qiynoqlarni yo'qotish uchun bosh prokuratura harakat qilyapti, ammo uni butkul yo'qotish utopiya, ya'ni yetishib bo'lmas orzu. Lekin hozir bog'chadan boshlab tarbiyalasak, shu bizni farzandlarimizni, bo'lajak prokurorlarni, bo'lajak tergovchilarni, undagina 20-25 yildan keyin Xudo xolasa hech qiynoqda ishlatmagan, avvalambor o'zini hurmat qilgan, ro'parasida kim bo'lishdan qat'iy nazar jinoyatchi bo'ladimi, huquqbuzar bo'ladi, u inson. Kuzatuvchilarning aytishicha, O'zbekistonda sudlar mustaqilligi to'la ta'minlanmagani, prokuratura, ichki ishlar vazirligi va davlat xavfsizlik xizmatining vakolatlari kengligi hamda qiynoq qo'llangan organ xodimlariga jazo berilmagani bu borada qabul qilinayotgan qaror va farmonlar to'liq ishlab ketishiga to'sqinlik qilmoqda.